otkuchilik mototbloglar uchun universal chizer razmerga o'zgaradigan ekan. Ikkala tomoni ham xohlagan razmerlaringga o'zgaradi. Orqasidan katta qilib qaldirg'ochlardan qo'yib qo'yganmiz. 7 otkuchilik mototblog uchun 60-70 agatlarni ichini bemalol tortadi hamda quruq yerda ham bemalol 60-70 agatni moslab tortib beradigan nasadkalarimiz. Albatta 7 otkuchilik original texa mototbloglarimiz uchun. Xo'p, bitta agatni ichiga tushib turib 50-60-70 agatlarni ichini tushib srazi balonida chopib orqasidan agatini olib ketish uchun nasadkalarimiz yetib keldi. Undan tashqari 7 otkuchilik mototbloglarimiz uchun katta partiyada aravalarimiz yetib keldi. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Mototbloglar uchun agregatlar o'xtarib yurgan akalarimiz uchun 7 otkuchilik mototbloglarimiz uchun har xil turdagi agregatlarimiz yetib keldi. Ko'rib turishinglar mumkin. Agar hoziroq shu videoga bitta like bosib turib, kommentariyaga kirib omad deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda tekinga biz sizga instrument berib yuboramiz. Sharti juda ham oddiy. Hoziroq shu videoga bitta like bosing va kommentariyaga kirib omad deb yozing. Va agroservis do'koniga kelib, istalgan turdagi mototblogni xarid qilishingizdan qat'iy nazar akalar, sizlarga mana shu barabanni aylantirish imkoniyatini beramiz va barabanni aylantirib, shu yerda turgan qanaqa instrument tushidan qat'iy nazar barabanimizda o'sha yutuqni sizga mutlaqo tekinga berib yuboramiz akalar. Sharti juda ham oddiy. Hoziroq bajarib qo'ying va agroservis do'koniga kelganingizda tekinga balga tekinga shurpovor nabor, tekinga dora para, tekinga drillerdan yutib olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Sharti juda ham oddiy. Bitta like kommentariyaga kirib omad deb yozasiz va agroservis do'konida o'z omadingizni sinab ko'rib, yutuqli sovrinlaringizga ega bo'lib ketasiz. Xo'p, endi akalar, mototbloglarimiz uchun agregatlarga o'tadigan bo'lsak, ko'pchilik so'raydi, ukam 7-6 kishilik mototblokka quruq yerda haydab bo'ldim, sraz endi agatini olmoqchiman. Ko'pchilikdan so'rasam bo'lmaydi, yo'q unaqasi deganlar bo'lsa, akalar, agroservisda iloji yo'q narsani o'zi yo'q akalar. Mana shunaqa 60-70 agatlarni ichiga tushadigan agatlarni yasashni boshladi akalar. Ichkari tomonida tursa ko'rishinglar mumkin. 60, tashqari tomoniga oladigan bo'lsak 70. Quruq yerlaringni 60-70 razmerda 7 otkuchilik mototbloglarimiz tortib beradi. Bu ham eng original texa mototbloglarimiz uchun akalar. Xullas, narxnavolar vasi skidka bo'lib ketgan, juda ham arzon bo'lib ketdi narxlar. Undan tashqari aytib o'tgandim, bonus larigacha ham bor va 7 otkuchilik original texa mototbloglarimiz ham yangi partiyalari kirib keldi. Ko'pchilik so'raydi, ukam, mototbloglar ichida eng zo'ri qaysi deganlar uchun har doim texa mototbloglarini maslahat beramiz akalar. Chunki texa mototbloglari barcha mototbloglardan ko'ra yaxshi, sifatlari ham, garantiyalari ham, quvvatlari ham eng zo'r bo'lgan mototbloglar bu texa mototbloglari bo'ladi. Shuning uchun ham har doim original texa mototbloglarimiz uchun zo'r agregatlarni olib kelib qo'yamiz akalar. Xo'p, hozir agregatlarimiz haqida qisqa ma'lumotini berib, narxnavosi bilan tanishtirib o'taman va kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, masalan, mototblog uchun chizel, yo mototblog uchun mana bunaqa bittali agat bilan temir balonlar va mana bunaqa 60-70 agatlarni ichini tortib, quruq yerda ham agat olib beradigan nasadkalar qiziq bo'lsa, yoki mana bunaqa jiyan bola o'tiradigan aravalardan qiziq bo'lsa, undan tashqari mototbloglar uchun universal pluglar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastida nomerlarni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Bo'lmasa, ma'lumotlarni boshladik. Xo'p, ko'pchilik so'raydi, 50-60-70 razmerga o'zgaradigan chizillaring bormi ukam deganlar uchun bor, bitta shunaqasidan kelar. Ko'rishinglar mumkin, razmerlari istalgan razmerga kirib chiqib, xohlagan razmeringizga qo'yib olasiz. Ikkala tomoni siljib, kengayib, torayadi. Yana bitta eng qiziq joyini aytaman akalar. Xo'p, bu razmerga qo'yganinglardan keyin orqa tomonidagi qaldirg'ochini chizil qilib olgandan keyin shuni olib tashlab turib, buni o'rniga bitta agatni qo'yadigan bo'lsangiz, srazi oldi chizildi qilib, orqasi agat topib ketadi akalar. Shu joyiga ham bitta lakni banglatib beradigan joy. Xo'p, narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi 600 ming so'm. Albatta, skidka narxlarda kelasiz, bitta lak turib, kommentariyaga kirib, hozir omad deb yozing va kelganingizda narxini suvdagi narxlarda qilib, juda ham arzon qilib kelishtirib beramiz akalar. Xo'p, undan keyingisi 60-70 agat olish uchun quruq haydalgan yerda yoki ekiningiz bor joylarda agatini olish uchun mana shunaqa 60-70 ga tushadigan nasadkalarimiz tayyor bo'lgan akalar. Quruq haydab bo'lgan yeringizni 60 xohlasangiz 70 agat qilib turib tortib berish uchun juda ham zo'r moslama akalar. Tashqari tomoniga qo'ysalaring, xo'p,
70 bo'ladi. Ikkala tomon tashqarisiga qo'ysalar, ikkala tomon ichkarida turadigan bo'lsa, 60 bo'ladi. Akalar sifatlari juda ham zo'r qilib ishlab qo'yilgan. Ustakalarimiz ham svarkalarda akalar addushi qilib qo'yishgan. Xo'p, xohlaganlarga kelgan akalar, bir dona palasta turadi, ko'rishinglarmi-ku. Palasta shuni tub sug'urib turib, bitta agatni o'zini ham o'ziga qo'yib turib, bir dona agat tortadigan qo'ysalar ham bo'ladi. Bu degani, agatlarimiz ham universallardan qo'yib bo'lgan akalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narx 900 ming so'm kamini qilib kelishtirib, arzon va optim narxlarda qilib beramiz. Chunki agroservis har doim eng zo'ri va eng birinchilardan bo'lib narxlarni bomba qilib sindirib beradi. Xo'p, narx aytib o'tdim. 950 ming so'm, 900 ming so'm qilib kelishtirib, narxlarni arzon narxlarda qilib beramiz akalar. Xo'p, undan keyingisi ukam ekin ekkanman, 60, 70, 50 agat. Ancha traktorlar tushmayapti. Shunga temir balon va agat kerak deganlar uchun akalar 50, 60, 70 agatlarni ichiga tushish uchun anaqa temir balonlar qilib qo'yganmiz. Bu temir balonimiz akalar ikkala tashqaridagi razmeri tashqaridan tashqarigacha 27 santimetr bo'ladi. Bu degani 50, 60, 70 agatlaringga o'ylanmasdan tushib, bir dona agat ichiga tushib, sraza agatini olib ketish vazifasini bajarib beradi akalar. Xo'p, bu komplektatsiyani olish uchun bir jup komplekt temir balon 600 ming so'm, orqasidagi agati 200 ming so'mdan 250-300 ming so'mgacha zo'rlarini olishingiz mumkin akalar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda pastda nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol aloqaga chiqib, agregatlarini yoki eng zo'r bo'lgan motoblogerlardan ham xarid qilib olishingiz mumkin. Boshda aytib o'tdim, bizda motoblog xarid qilgan klientlarimiz uchun bonuslarimiz bor. Tekinga dori apparat, tekinga shurpa yo'q, tekinga drill yutib olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Faqatgina shartini bajarib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Bitta like, komment yozib omad va o'z omadingizni agroservisda sinab ko'rasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.